Muhtaram Prezidentimiz 2020-yil 7-apreldagi tibbiy sanitariya sohasida kadrlarni tayyorlash va uzluksiz kasbiy rivojlantirishning mutlaqo yangi tizimini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 46-66-sonli tarixiy qarorni imzoladilar. Ushbu qaror o'z navbatida mamlakatimizda tibbiy sanitariya hamda tibbiy ta'lim sifatini yanada yangi bosqichga ko'tarishga xizmat qiladi. Qarorda 2020-yil 1-sentyabrdan Nukus, Andijon, Buxoro, Samarqand, Urganch va Farg'ona shaharlarida joylashgan tibbiyot oliy ta'lim muassasalarida belgilangan tartibda falsafa doktori, PhD va fan doktori, Doctor of Science ilmiy darajalarini beruvchi ilmiy kengashlar tashkil etish ko'rsatib o'tilgan. Bu o'z navbatida hududlarda ilm-fan rivojlanishiga keng imkoniyatlarni ochib beradi. Shuningdek, 47 ta tibbiyot kollejini Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumlari etib qayta tashkil etilishi qarorda ko'rsatib o'tilgan. Bu o'z navbatida klaster tizimining rivojlanishiga olib keladi. Ushbu texnikumlarni muvaffaqiyatli tamomlagan bitiruvchilar o'z sohasiga mos tibbiyot oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kirish imtihonlarisiz yakka tartibdagi suhbat orqali oliy ta'lim muassasalarida ikkinchi bosqichdan o'qishni davom ettirish huquqiga ega bo'ladilar. Shuningdek, 2020-21 o'quv yilidan boshlab tibbiyot oliy ta'lim muassasalarining davolash ishlari prorektorlari, direktor o'rinbosarlari bir vaqtning o'zida ushbu oliy ta'lim muassasasi klinikalarining bosh shifokorlari hisoblanishi ko'rsatib o'tilgan. Barcha tibbiyot oliy ta'lim muassasalarida bakalavriat ta'lim yo'nalishlari, magistratura va klinik ordinatura mutaxassisliklari o'quv rejalaridagi mutaxassislikka oid bo'lmagan fanlar ulushi 2 barobarga qisqartirilishi ko'rsatib o'tilgan. Klinik rezidentura, klinik ordinatura maqsadli qabul qilingan talabalarning bitiruv kursini viloyat darajasidagi tibbiyot muassasalarida tashkil etish tizimi yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, hududlarning shifokorlarga bo'lgan ehtiyojidan kelib chiqqan holda tibbiyot oliy ta'lim muassasalari bakalavriatining davolash ishi, pediatriya ishi va kasbiy ta'lim, davolash ishi ta'lim yo'nalishlari bo'yicha davlat granti asosida o'qishga qabul ko'rsatkichlari doirasidagi maqsadli qabul parametrlari tuman va shaharlar kesimida shakllantirilishi ko'rsatib o'tilgan. Shuningdek, qarorda Nikolay Ivanovich Pirogov nomidagi Rossiya Milliy tadqiqot tibbiyot universiteti hamda Turkiya Baxchishehir universitetining filiallari va klinikalarini O'zbekistonda tashkil etish ko'rsatib o'tilgan. Prezident qaroriga ko'ra 2020-2021 o'quv yilidan ta'lim bosqichidan qat'iy nazar chet tilini bilish darajasini to'g'risidagi sertifikatga ega bo'lgan tibbiyot va oliy ta'lim muassasalari talabalariga a'lo va yaxshi baholarda ta'lim olgan talabalarni rag'batlantirish jamg'armasi mablag'lari hisobidan har oylik stipendiyasiga bazaviy stipendiya miqdorida qo'shimcha to'lov amalga oshirish ko'rsatib o'tilgan. Shuningdek, xalqaro e'tirof etilgan tashkilotlarning reytingidagi tibbiyot yo'nalishidan 1-200 o'rinni egallagan oliy ta'lim muassasalarida klinik ordinatura va magistratura mutaxassisligini tamomlagan davlat tibbiyot muassasalari xodimlari lavozim maoshiga mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 7 baravariga teng miqdorda har oylik qo'shimcha ustama berilishi ko'rsatib o'tilgan. Shu bilan birga falsafa doktori yoki fan doktori ilmiy darajasini olgan mutaxassislarga davlat tibbiyot muassasalarida lavozim maoshiga mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 15 baravari miqdorida har oylik qo'shimcha ustama to'lanishi ko'rsatib o'tilgan. Shuningdek, Toshkent vrachlar malakasini oshirish instituti tibbiyot xodimlarining kasbiy malakasini rivojlantirish markazi etib qayta tashkil etish ko'rsatib o'tilgan. Bunga ko'ra, tibbiyot oliy ta'lim muassasalari mavjud bo'lmagan hududlarda, ya'ni Jizzax, Qashqadaryo, Navoiy, Namangan va Sirdaryo viloyatlarida hududiy ko'p tarmoqli tibbiyot markazlarida markaz filiallarini ochish. Ushbu markazlarda 2021-yildan O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish dasturi mablag'lari hisobidan xalqaro standartlarga javob beradigan o'quv simulятsion markazlarini tashkil etish ko'rsatib o'tilgan. Tuman, shahar tibbiyot birlashmalari, shu jumladan birlamchi tibbiyot sanitariya yordami muassasalari xodimlarining uzluksiz kasbiy malakasini oshirish mazkur bandda belgilangan muassasa va tashkilotlar tomonidan joylarda tashkil etiladigan sayyor sikllar va masofadan turib o'qish asosida amalga oshirilishi belgilab berilgan. Shuningdek, 2021-yil 1-yanvardan boshlab shifokorlar uchun har 5 yilda malaka toifasini olish bo'yicha majburiy attestatsiyadan o'tish tartibi kiritilishi hamda
ularga qulayliklar yaratish va shaffof o'tkazilishini ta'minlash uchun attestatsiyani onlayn tartibda audio va video kuzatuv ostida tashkil etish tizimi joriy etilishi ko'rsatib o'tilgan. Tibbiy sanitariya xodimlarini kasbiy rivojlantirish tizimini yaxshilash, sohada yetuk va chuqur bilimga ega kadrlarni zamonaviy ta'lim standartlari asosida tayyorlash, tibbiyot tashkilotlari, ayniqsa birlamchi tibbiyot sanitariya yordami muassasalarini professional mutaxassislar bilan ta'minlash, tibbiyot ta'lim muassasalari professor o'qituvchilarining mavqeini oshirish, shuningdek 2019-2025 yillarda O'zbekiston Respublikasining sog'liqni saqlash tizimini rivojlantirish konsepsiyasida belgilangan vazifalarni izchil amalga oshirish ko'rsatib o'tilgan. Mamlakatimizda tibbiyot va tibbiy ta'limni rivojlantirish va uni yangi bosqichga ko'tarish uchun ushbu qaror ayni vaqtida chiqarilgan tarixiy qaror bo'lib hisoblanadi. Bunga ko'ra, bugungi kunda har bir oliy tibbiy ta'lim muassasalari demak klassifikatorida bo'lmagan ta'lim yo'nalishlari, ya'ni tibbiy fizika, tibbiy genetika, tibbiy bioinjineriya, nanotexnologiya, nanomeditsina kabi yo'nalishlarni joriy etilishi va bu bo'yicha zamonaviy kadrlarni tayyorlash juda muhim ekanligini alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Shu bilan birgalikda qarorda tibbiyotda zamonaviy menejerlarni, rahbarlarni tayyorlash to'g'risida alohida ko'rsatma ko'rsatib o'tilgan. Demak, bugungi kunda tibbiyotda menejer va marketologlarni tayyorlash uchun albatta bakalavr bosqichida demak MD plus MBA, ya'ni bir paytni o'zida medical doctor hamda Master of Business Administration yo'nalishlari bo'yicha kadrlar tayyorlashni yo'lga qo'yish muhim hisoblanadi. Shu bilan birgalikda qarorda nufuzli xalqaro reytinglardan o'rin olingan tibbiy oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorliklarni yo'lga qo'yish, ya'ni o'zimizda mavjud bo'lmagan tibbiy klassifikatorga kiritilmagan yo'nalishlarni, bakalavr hamda magistratura yo'nalishlarini ochish ko'rsatib o'tilgan. Demak, bugungi kunda biz mamlakatimizda kasallik va uning asoratlarini davolash bilan birgalikda ushbu kasalliklarni profilaktikasini yo'lga qo'yish maqsadida preventiv meditsina bakalavriatini joriy qilishimiz zarur bo'lib hisoblanadi. Chunki preventiv meditsinada tahsil olgan va uni bitirgan talaba kasallik va uning asoratini davolash emas, balki ushbu kasalliklarni oldini olish choralarini bilan shug'ullanadigan mutaxassis bo'lib shakllanadi.